Assalomu alaykum. Bugungi sahifamizda mashhur bloger va aktrisa Shahlo Alijonova kutilmaganda syurpriz uyushtirdi. Shahlo Alijonova hayotdan juda xushchaqchaq, ko'ngli ochiq qiz bo'lib, o'z rollarini mahoratli tarzda olib boradi. Uning uchun syurprizni sevgan insonni aktyor va bloger Shohroz Ro'ziboyev tashkillashtirdi va u bu syurprizda Shahloning qo'lini so'radi. U avvaliga Shahloni syomka uchun kelishini xohladi va kinoga taklif qildi. Kino zalida esa odamlar yonida sevgisi xora qilib, undan turmushga chiqish haqida so'radi. Biz 2 yoshga baxtlar tilab qolamiz. Netib qo'ydim-da hozircha. Boshqa ko'tarmaydilar. Просто yerga qo'ygani bo'lmadi. Серьезно? Da, o'zim ko'tartirmayman. Bo'ldi. Chunki sumka qilmayman. Nima qilib olasizlar? Ну, reaksiyasini o'zim uchun oldim-ku, endi syomочный postga narsa olaylik. Olinglar. Nima olasizlar? Olamiz postga. Shu kiyimdami, shu basharamdami? Voy. Syomka keldingiz o'zi? Endi romantik syomka-da, bu endi mermi. Merimi o'zi shunaqa bo'ladi, spontanno bo'ladi. U tashkillashtirilgan merimi bo'ladimi? To'g'rimi? Yaxshi organizator ekansan, burundoq. Если что, обращаться qilasizlar, bitta nomer bilan akkauntimni qoldiraman. Просто yo asabim buzishdi-ya. Yo'q, bu ham o'zi planda bor edi. Siz asabingizni buzish. Ishoning, chunki hammasi Shunda plan oyimning edi. xabari bor kitorim. Yo'q, onam o'zi bilardik. Bu ishda 100% qilishlari. Uzr, oyimiz tug'ma shunday. Tug'madi. Merimi hech qachon plan qilib bo'lmaydi. U merimi hisoblanmaydi. Merimi Ular shunaqa bilan bo'ladi. menga ogohlantiryapsan qayta-qayta. Ha? Nima? Ko'rdingmi, men televizorga chiqdim.